Battonda aksiya. Bu safar oyoq kiyimlardan boshlamasam bo'lmaydi. Boshqa joylardan 300 ming, 350 mingga olib kiyayotgan akalar xafa bo'lmaysizlar. Bizda aksiyadagi narxi 139 900 so'm. Bularni sifatini boru gapirib ham o'tirmayman. O'zingiz yaqinroqdan bitta ko'rsatib yuboring. Materiali to'qima, стелька lari va detallari toza кожа va zamshdan ishlangan. Подошва lari ham yengil evadan. Don't believe me, just watch. Havoni zo'r o'tkazadigan, ustingizda ham скромный turadigan Xitoy фабричный брендовый finkalar aksiyada 69 900 so'm. Don't believe me, just watch. Hamma joyga kiysa bo'ladigan, hamma kiyimlaringiz bilan tushib ketaveradigan bazaviy yengil futbolkalar aksiyada atigi 59 900 so'm. Don't believe me, just watch. Bunaqa удачный shimlar har doim ham aksiyaga qo'yilavermaydi. Materiallari стрейчевый, bellari bo'lsa rezinali, удобный sport klassga shimlarimizni aksiyada 89 900 so'm. Don't believe me, just watch. Aksiya 3-dan 6 maygacha Battonni barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Sizlarni do'konlarimizda kutib qolamiz.